tadbirkorlik subyektlari hamda jismoniy shaxslardan talab qilinadigan 73 turdagi ma'lumotlar hamda hujjatlar talab qilinishi bekor qilindi va bu hujjatlarni davlat idoralari elektron hukumat tizimi orqali o'zlari olish imkoniyati yaratildi. Va bundan tashqari shaxsni identifikatsiyalash tizimiga mavjud qo'shimcha ravishda mobil ID tizimi joriy etildi va bu tizim orqali fuqarolarga yaratiladigan imkoniyatlar shundan iboratki, fuqarolar masofaviy uyda o'tirgan holda davlat xizmatlaridan bemalol foydalanish imkoniyati yaratildi.